Маст холда тезликни оширган Captiva хайдовчиси тосқа урилиши оқибатида ағдарилиб кетди. Бу эса бир кишининг ўлимига сабаб бўлди. Мухбиримиз Мадрахим Турдиев ушбу ҳодиса тафсилотлари ҳақида сўзлаб беради. Бухоро вилояти ички ишлар бошқармаси, йўл ҳаракат хавфсизлиги бошқармаси навбатчилик қисмига Бухоро шаҳрида yana bir yo'l transport hodisasi sodir bo'lganligi haqida xabar kelib tushadi. Voqea joyiga yetib borgan tezkor guruhning aniqlashicha, hududda Captiva rusumli avtomashina aylanma to'siqqa urilishi natijasida ag'darilib ketgan. Haydovchiga hamrohlik qilgan 1992-yilda tug'ilgan fuqaro og'ir tan jarohati olib kasalxonaga yotqizilgan. Ammo bosh suyak sohasi jarohatlanishi va oyoq suyak yopiq sinishi tashxisi bilan tibbiyot muassasasiga olib kelingan. Bemorga yordam ko'rsatishning imkoni bo'lmagan va 28 yoshli yo'lovchi bu hayotni erta tark etgan. Aslida voqealar rivojiga ahamiyat qaratadigan bo'lsak, Buxoro shahrida istiqomat qiluvchi 1988-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvda bo'lgan Captiva avtomashinasi Alpomish ko'chasi bo'ylab katta tezlikda harakatlanib, aylanma to'siqqa borib urilgan. Bu paytda haydovchi spirtli ichimlik ta'sirida o'z oldida turgan xatarni payqamagan. Buxoro shahar Alpomish ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelayotgan Captiva rusumli 80F088MA davlat raqami haydovchisi transport vositasini spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda boshqarib kelib, boshqaruv yo'qotish natijasida yo'l transport vositasi sodir qilgan. Kelgusida bunday oqibatlarni oldini olish maqsadida haydovchilarga transport vositalarini spirtli ichimlik iste'mol qilmasdan amaldagi yo'l harakat qoidalariga rioya qilgan holda transport vositasini boshqarishlarini tavsiya etamiz. Bor yo'g'i 2 yillik haydovchilik tajribasiga ega fuqaroning birinchidan mast holatda rulga o'tirishi, ikkinchidan belgilangan qoidalarga amal qilmagan holda tezlik qoidalariga rioya qilmasligi mudhish bir hodisaning kelib chiqishiga sabab bo'ldi. Jo'ralarning ulfatchiligi oxir-oqibatda ulardan birini bu hayotdan erta olib ketdi. Spirtli ichimlik iste'mol qilgan kishi tabiiyki boshqaruvni yo'qotadi. Agarda tezlik me'yoridan ortiqcha bo'lsa, unda xavf-xatar darajasi yanada ortishi aniq. Oddiygina ko'ngilxushlik ixtiyor qilgan shovvozlarning ham manzili qisqa bo'ldi. Ko'zlangan manzilga sog'-salomat yetib olish uchun esa ehtiyotkorlik eng muhim omil ekanini unutmaylik. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.